Bu xotin saniki, onangniki emas. Bu seni nikohingda turibdi. Sen ikki dunyoda javob berasan. Bu kelin, bu qiz seni tufayli mana shu xonadonga kelgan. Yashaydigan sen. Nima qildi? Nima aybi bor? Zino qildimi? Birovni to'shagida ushlab oldingmi? Yo'q. O'g'irlik qildimi? Qo'li egri ekanmi? Topganingni otasiga, onasiga tashlayaptimi? Yo'q. Nima jinoyat qildi? Nima uchun onang hayda deyapti, sen haydashga tayyorsan? Axir sen buni bilasan-ku. Nimaga haydaysan? Haydama, yashasin. Ha, men endi erkakman. Erkak bo'lganimdan keyin bitta gapiraman. Tupurgan tupugimni qaytib olmayman deydi. Aytim, sen kasobat o'zingmi tupuging nima bo'lar dedim. Kimsan, bir mahallada ja obro'li odammisan, sen bir ja e'tiborli odammisanki, sen bir o'zingni ja osmonga chiqarib qo'yib farishtadek. Nima bo'ldimi dedim. Birovi shuncha haligi qizi katta qilgan qizi bo'lib susasini tashlab yuraverasanmi sen?